kanalimiz obunachilari mana uy so'raganlarga yaxshigina videorolik qilishga harakat qildim. Shahar markazidan 2-qavatda bir ajoyib uy bor ekan, Shabsabzda. Buni videorolik qilib sizga ko'rsatishga harakat qildim. Marhamat, videorolikni boshladik. Aziz obunachilar, mana bu tashqari tomondan mana uyni ko'rinishi mana. Hozir mana sizlarga ko'rsataman. Uy sotiladi. 2-qavatda joylashgan ajoyib uy. Bemalol videoni oxirigacha ko'rib tomosha qilishingiz mumkin. Yo'ldan kelishda asosiy yo'l 2-qavatda joylashgan. Ichlari mana Yevro remont. Eshiklar MDF eshik qo'yilgan. Koridor necha necha aka? Koridor 7 o'zimi? Mana shu doza. 2.5ga 7 metr. 2.5ga 7 metr aka, aziz obunachilar. 2.5 metr. Balkon mi bor? Balkon. Balkon. Pataloglar. Plastikdan qilingan. Bemalol mana kuxna hisoblar, kafellar yopishtirilgan. Ana qaysi xonalar bor aka? Zalni, zal spalni deysiz. Ana zal. Ichlar tayyor, yashashga tayyor. Xarajati yo'q. Taloglar ham ajoyib. Mana. Nechiga necha aka bu xona? 5.5 3.5. Mana 5.5 metrga 3.5 metr ekan xona, aziz o'rnachilar. Keyingi xonaga o'tamiz. Spalniy xona, yotoqxona yashash uchun. Mana bu ham ajoyib rang berilgan mana. Yaqindan ko'rsatamiz. Hammasi jitka bo'y. Jitka bo'y. Juda ham chiroyli ko'rinadi, uni ko'z bilan ko'rganga. Pataloglar ham jitka bo'y qilingan. Derazani atrofi ajoyib tiyaga yopishtirilgan, tilla svet ranglar berilib. Detski xona ham bor, zobun ochilar. Bu ham mana chiroyli rangda jitka bo'y qilingan. Bu nechiga necha xona aka? 280ga salkan 4 metrda. 280 shunday. 280ga 280 aka, salkan 4 metr. Dushavoy zo'rlar qo'yilgan baston, kamchiligi yo'q. Sotilar ekan shu uy, aziz obunachilar, 20 ming deyilmoqda, kelishiladi. Agar qiziqish bo'lgan bo'lsa kommentariya opisaniyada nomer qoldiraman, videoni tagiga ham yozib qo'yaman. Bemalol telefon qilib gaplashib xarid qilishingiz mumkin mana. Pataloglar juda ham ajoyib. Agar sizda ham shunaqa uy bo'lsa, biror narsa sotish kerak bo'lsa,
bemalol menga murojaat qilishingiz mumkin. Chiroyli qilib, videorolik qilib kanalga joylaymiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Xayr do'stlar.